Bu ısıkta kuyosh yonib nur sochib turgan paytda hech ham ko'chaga chiqingiz kelmaydi. Shundaymi? Lekin yozni faqatgina uyda o'tirib shunchaki o'tkazib yubora olmaymiz. Undan albatta unumli foydalanib qolishimiz kerak. Data o'quv markazida kechqurungi kurslarga qabul boshlangan. Keling, o'zingiz xohlagan yo'nalish bo'yicha ro'yxatdan o'ting va kechqurun ob-havo salqin bo'ladigan paytda yangi kasbni egallang.